Keyin bizda asosan boshlang'ich to'lovsiz ham ishlayapti. Buni yana qayta aytib o'taman. Boshlang'ich to'lovsizga faqat davlat ichida ishlaydigan yoki nodavlat tashkilotlarda ishlaydigan odamlar bo'lsa, krediti katta bo'lmasa, boshlang'ich to'lovsiz ham chiqarib beraman. Xudo xolisa, bonusga chiqarib unimiz. 1600 dollarga hamma xarajatni bilan qo'yamiz. Spark puliga. Spark puliga, avtomat korobka, Gentra. 4 yilga chiqadi azizlar, 4 yilga. Buni aka 700 dollarga qo'yamiz. 700 dollarga. 700 dollarga qo'yamiz. Oylik tushunmaysizlar. Bu boshlang'ich to'lovsiz chiqarib beraman deganim, boshlang'ich to'lovingizni ham kredit qilib beraman. Uni ham maydalab to'laysiz. Joy toza, probegi 110 ming. Xo'p, gazlari bor, balon holatlari tiniq, mexanika. Mexanika. Xullas, mashinaning ishi yo'q. Idealniy mashina. Sparkimizni qo'yyapmiz 1600 dollarga. 1600 Xo'p, mashinaning holati zo'r, yurishlari, motor xadovoylari cho'tki, gazi bor, 4-inch pokoleniyada. Balon holatlari o'rtacha, zo'r emas, yomon ham emas, o'rtacha. Xo'p, 1600 dollarga chiqaramiz. 2,5 ming dollarga qo'yamiz boshlang'ich to'lovni. 4 milliondan oyligi chiqadi 5 yilga. 4 milliondan 5 yilga. 4 milliondan 5 yilga chiqaramiz. Alo. Nagli. Alo, ha. Nima tilpalingni ko'tarmaysan, ha? Mani ko'taryapman-ku. Tilpalingni ko'tar. Tushundingmi? Xo'p, xo'p. Men senga yubordim. Nima yubordi? Ey, ishlatsa yuborganim yo'q, yubordan yuborvordim deyapman senga, ha, ikkita kal. A? Ikkita kal? Tizda o'g'ir, tushundingmi? Ikkita kal yuborasiz. Men telefon ko'tarmaymanmi, adasi? Davay. Yubor, zarba tezligidan da tez. O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'izistonga 1 so'm komissiya olmasdan jo'natamiz. Eng zo'r kurs faqatgina bizlarda. Yuboringlar sirishni. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgidek men Lazbek do'stlar. Bugun haftaning shanba kuni, 4-sentyabr sanasi bilan do'stlar, biz Toshkent Sergeli mashina bozorining ichida joylashgan avtokredit narxlari bilan tanishtirib o'tib ketamiz do'stlar. Ko'pchilik tanigan, bilgan o'sha Akbar akadan video roligimiz bo'ladi do'stlar. 1000 dollar, 1,5 ming dollar do'stlar puli bor akalarimizga mashinalarni Viberdan ko'rsatamiz do'stlar. Xohlaganini Gentra, Nexoj, Cobalt, xullas Matiz hamma mashinadan bor do'stlar. Videoni o'tkazmasdan ko'rib turasizlar, bittadan like tayamasdan bosib qo'yasizlar do'stlar. Bu masala sekin video roligimizni boshlaymiz. Videoni o'zimizdan olaveramiz. Akbar aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Sog'lar joydami? Hamma sekin olsangiz, xudo xolisa videoni boshlaymiz aka. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, muxlislar, qo'llab-quvvatlab turganlar. Hammaga assalomu alaykum. Qo'limiz ko'ksimizda. Ancha bo'ldi video chiqarmaganimizga. Kommentlarni kuzatib boryapman. Video chiqaringlar, yangi video qo'yinglar degan. Ko'proq video chiqaring deyapti sizga endi. Endi harakat qilyapman, imkonim yetganicha. Hozir klient sal ko'p bo'lgani uchun mashinani terib, yig'ib olishga vaqt yetmayapti. Buning uchun uzr so'rayman, lekin xudo xolosa eski videolarni ko'rgan klientlar ham kelaversin, bemalol qilib beramiz, mashinadan muammo yo'q. Aka, necha pul? 1,5 ming puli borlar ham kelaversinmi? 1,5 ming puli bor ham kelaversin aka, bir boshidan quyuq suyuq ichida o'tkazib beraman. Gap yo'q aka. Topib beraman, o'zimda yo'q bo'lsa, masalan mana mashina turibdi menda, bu sizga yoqmadimi, bozorchidan любойini kirib tanlang, olib beramiz, qilib beramiz. Xullas, yoqqan mashinani olib berasiz. Xuddi shunday. Endi variantlar ko'rsatamiz o'zimizdan, mana variantimiz bor, bu bor. Ma'qul kelmasa, o'zi ham tanlab olsa, o'ziga ham qilib beramiz. Bundan muammosi yo'q. Lekin ko'pchilik mana bu holat bo'lyapti, aytib o'taman. Bizga kelgan klientlardan, hop, 2-3tasi kelgan, mashinamizni ko'rgan, yoqmagan, bizga ayta olmagan, mashina qilib bering deb. Aylanganda borib, bitta ikkitasiga tushib qolgan, xullas, mana hozirgacha, shu bugungacha pulini yech olgani yo'q, o'zi ham shu yerda o'tiribdi. Mashinaga tushib qolmanglar, ehtiyot bo'linglar. Shu narsani aytib o'tmoqchiman. Ehtiyot bo'linglar, bozorda ko'payib ketdi bunaqa narsa. Qani ofisda ishlab turibdimi? Ofis ishlab turibdi, mana klientlarimiz, mijozlarimiz bor, mana bolalar ham shu yerda startda turibdi. Notaris bor, bu yoqda bank xizmatlarini qilib beradi, Akbar akan o'zini ofisi. Ahmad Jo'ja, naprotiv mana asosiy mo'ljal. Ahmad Jo'jani to'rtta darvozadan kirgan joyingizda mana darvoza. Gap yo'q. Xudo xolasa bemalol kelasizlar, xizmatda turibmiz. Biz qaysi tarafdan boshlaymiz aka, mashina? Farqi yo'q aka, ko'pchilik, xo'p, so'rayapti. Asosan shundan boshlaylik, ko'pchilik Gentra so'rayapti. Hozirdagi akalar qora Gentradan abzorimizni boshlaymiz. Katta bolalarning mashinasi. Videoga joylashib o'tirib olasizlar do'stlar. Xudo xolasa, Gentra ham, Cobalt ham hammasidan bor bu haftaga. Qo'ldan kelgancha yig'ib terdik.
2023 yılda ishlab chiqarilgan mashina. 2023. Yo'q, bu 2022 ekan, eng borisi. 22-mi? 2022 yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi top toza, bironta joyida ishi yo'q. Uh-huh. Benzinda mashinani probegi 54000. 54000 probegda holati tiniq, idealni. Xo'p, bu mashinani boshlang'ich to'lovini chiqaramiz 3200 bilan. 3200 boshlang'ich to'lovi bo'ladi. Xo'p. Oy-moy to'lov 5 yilga 5,700,000 to'g'ri keladi. 5,700,000 bu 3200 ichida hamma xarajatlari kiradi. Ortiqcha hech qanaqa ichki. Nomergacha taqib berasiz. Nomergacha taqib beriladi. Masalan, bu 75 nomer turgan bo'lsa, Toshkent propiskali odam olayotgan bo'lsa 01 taqiladi. Andijon bo'lsa 60. Viloyatga ham shaxsini taqib beraverasiz, to'g'rimi? Hammasi shu yerda bitadi. Hech qanaqa ortiqcha ish yugur-yugur bo'lmaydi. Xo'p, holat idealni bemalol yana ko'rasizlar. Keladiganlar bo'lsa, qilib beramiz o'sha aytilgan summada. Ortiqcha bo'lmaydi. Keyingisi mana Cobalt'imiz bor. Cobalt avtomata bu? Ha. Endi joyi kelganda aytib o'taylik Azza aka, nima hammasi 75 lar hammasi taksi qiladi, tuzasa deyish mumkin. Ko'p savollar bor shunaqa. Shunaqa hamma o'yladi. Men o'zim Surxondaryolikman. Surxondaryon Denovdanman. Mashinani 75 taqishimiz sababi Afarmeleni qilib oladigan mashinalarimiz bo'ladi. Afarmeleni qilmaydigan mashinamiz bo'ladi. Afarmeleni Afarmeleni qilib olsa bo'ladi. Yo, endi ba'zida genga ham ishonch yo'qda. Yo, genga ham ko'pchilik ruxsatdan bermaydi-ku, birdan Afarmeleni qilib oladi. Xuddi shunaqa, Afarmeleni qilib oladi-ku, o'sha mashinani Afarmeleni qilib olib, o'zimizni nomimizga o'tkazganimiz uchun 75 taqiladi. Ha, nomerdan ham bilsa bo'ladi, o'zi yangi partiya chiqqaniga bo'lsa, mashina yangi, prosta Afarmeleni qilib olingan, tamom. Atak 01 Toshkentda yurgan mashina ko'pchilik qiziqadi. Uning kraskasi qanday ekan? Kraskasi toza bitta petnosi bor mashinani. Mana shkirloda bor, kalinkada. Mana shu arqa kalinkada bo'lsa, bitta petnosi bor, qolgan joyi. Probegi 35000. Metan gaz qo'yilgan, 4 ta balon cho'tki. Xo'p, bironta ish yo'q, videoregistrator, balobattar, multimedia kontrol, xo'p, monitorlari bor. Mashinani xullas birorta ishi yo'q. Tayyor, ha? Tayyor. Oladi, minadi. Qanaqa ishga minsa, olib faqat minadi, tamom. Buni bosh to'lovi qancha chiqadi? Xo'p, buning boshlang'ich to'lovi 3000 bilan chiqaramiz. 4600000 dan 5 yilga chiqadi. $3000 bilan chiqarishimiz sababi bor. $3000ga besfrabeg ham chiqarib beramiz, azizlar. Prosta buni oylik to'lov pastroq chiqadi. Oylik to'lov pastroq. Besfrabeg ham $3000ga chiqarib beraman, bemalol kelaveringlar. Undan muammo yo'q. Faqat oylik to'lovi sarg'ina. Oylik to'lovi 5 milliondan chiqadi uniki. Xo'p, keyin hozir men aytib o'tayotgan narxlar qimmat bo'lishi mumkin. Endi bilaman, baribir kommentda shunaqa gap-so'zlar bo'ladi. Sizlarga imenni mana shu mashinani olsanglar deb aytmayapman. Agar xohlasalaring, mana tanlab olasizlar. Mana buni olaman deysiz borib. Narxi buni 8000. 8000 bo'lsa, o'shanga yarasha boshlang'ich to'lov berasiz. 1,5000 ga ham, 2000 ga ham chiqishi mumkin. O'zlaringiz ixtiyorlaringiz. Men prosta o'zimga bu haftaga yaxshiroq mashinalar terdim. Sezgan bo'lsangiz, mashina sotilishi ham kamayib qoldi. Klient kamaymadi, mashina kamayib qoldi. Sotiladigan mashina sotiladigan mashinalar kamayib qoldi. 2017 dan tepasini topsa olib beraverasiz. Xuddi shunday. Topsin, o'zi gaplashsin, olib kelsin, men sana berib bank qilib beraman. Muammosi yo'q. Keyin bizda asosan boshlang'ich to'lovsiz ham ishlayapti. Buni yana qayta aytib o'taman, boshlang'ich to'lovsizga faqat davlat ichida ishlaydigan yoki nodavlat tashkilotlarda ishlaydigan odamlar bo'lsa, krediti katta bo'lmasa, boshlang'ich to'lovsiz ham chiqarib beraman. O'sha endi boshlang'ich to'lovsiz qanaqa? Buni yana tushuntirib o'taylik, yana muammo bo'ladi-da aniq bu narsa. Shunaqa. Boshlang'ich to'lovsiz deganda siz boshlang'ich to'lovni 3 yilga bo'lib to'laysiz. Boshlang'ich to'lovni ham kredit qilib beraman degani bu. Faqat davlat ichida ishlashingiz kerak, tamom. Sanoqda mashinaga hamda boshlang'ich to'lovga adinli ikkita kredit oladi. Xuddi shunday. Xuddi ana shunaqa, noto'g'ri tushunmaysizlar. Bu boshlang'ich to'lovsiz chiqarib beraman degani, boshlang'ich to'lovingizni ham kredit qilib beraman, uni ham maydalab to'laysiz. Sizlarga ma'qul kelsa. Men ko'pchilik tushundim, menimcha shuncha gapdan. Xudo xohlasa tushungan bo'lsa. Yana bitta bo'lsa, Gentra 3 avtomat. Bu 2023 yil aka. Xo'p. 2023-da tinig'ini qidirib yurgan klientlar bo'lsa, mana 2023 yil 3000 probeg. Aka zo'rimiz, alaykum assalom, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? 3000 probeg, halol. Kraskalar top toza, hali mashina aytaylik, deyarli odam o'tirmagan mashinaga. Buni boshlang'ich to'lovini aka 4000 bilan chiqaramiz. $4000 bilan chiqaramiz. Xo'p, toza mashina qidirib yurganlar bo'ladi-ku o'zi. Oylik to'lov 6 milliondan chiqadi 5 yilga. Chunki sababi Gentra narxi oshib qoldi ancha. Xabarlaring bo'lsa, imini qorasi bo'ladigan bo'lsa oshib qoldi. Men o'zim shu haftaning o'ziga 3 ta sotdim qora Gentra 23 yil 20000 30000 probegli.
shu hisobda buni ham olib kelib qo'ydim. Mana xudo xolasa, oluvchilar, klientlar, arzon mashinadan tashqari qimmat mashinalarimiz ham bor. Endi ko'pchilik hamma biladi-da, yaxshi mashina arzon bo'lmaydi aka, hech qachon. Aka, yaxshi mashina har doim qimmat bo'lgan. Endi uni o'zingizdan bilasiz. Nitolkasiz bilan men hamma biladi. Shunaqa. Arzon mashina qo'yibmi, kraskasi bor yo bo'lmasam yurgan mehnat qilgan mashina bo'ladi u. Xo'p, bundan tashqari, misol uchun hozir buni oylik to'lovini aytib ketay, 4000 va 6 milliondan. Xo'p, bitta Captiva ham bor, misol uchun qo'limda turibdi. 2018-yilda ishlab chiqarilgan, 2000 dollarga chiqaraman. 2000 dollar boshlang'ich to'lov, oylik to'lov, xo'p, 4 yilga chiqadi, 9,5 milliondan 10,5 milliongacha chiqadi. 47 oy. 47 oy. 2000 dollarga lekin chiqib ketadi. 2,5 ming dollarga tracker ham olganman, hali narxini chiqarmadim, premierni 2,5 millarga to'g'ri kelib qoladi. Bosh to'lov, a? Boshlang'ich to'lov. Oylik to'lov g'edda 7 million, 6 million, 8 million shunaqa to'g'ri keladi. Xo'p. O'zimiz Jaydarni o'zimiz Jaydarlarni aytib o'taylik. 2019-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 mexanika korobka, holati yaxshi, bitta detalda kraska bor va bittasida kalinkada mana miatinasi bor. Miatina bor. Ya bunda miatina, narigi kalinkasida kraska bor. Endi pitno deyiladi-da bu. Ja kraska emas, pitno. Pitnosi bor. Xo'p, mashinaning holati zo'r, yurishlari, motor xadoylari cho'tki, gazi bor, 4-chi pokoleniyada. Balon holatlari o'rtacha, zo'r emas, yomon ham emas, o'rtacha. Xo'p, 1600 dollarga chiqaramiz. 1600 ga Nexia 3. 1600 dollarga chiqaramiz. Xo'p. Oylik to'lovi 5 yilga bo'ladigan bo'lsa 3 million 400 mingdan chiqadi. 3 million 400 mingdan chiqadi. Agar 3 yilga oladigan bo'lsa 1.5 ga chiqarib beraman. Xo'p, oylik to'lovi sal balandroq bo'ladi. Salgina balandroq. Oylik to'lov balandroq. Agar 3 yilga olaman degan do'stlarimiz bo'lsa, bemalol kelaverasiz yoki aloqa qilib aytsalaringiz, bo'lsa bemalol 3 yilga ham hisoblab berishadi. 1.5 ming puli bor, bemalol Nexia 3 ni minib haydab ketaveradi. Xo'p, bu aytaylik, bugungi bonusimiz deb hisoblaymiz, lekin bundan tashqari ham bonus qilib beramiz, xudo xolasa. Hozir kuzatsalaring video oxirigacha. Yana avtomat maka bu? Bu avtomat korobka 2020-yil, kraskasi top toza. Birorta joyida haliga tirnalgan, pirnalgan joyi ham yo'q. Balonlari yaxshi holatda. Xo'p. Salon qismida chixol, polik. Xo'p. Xullas, nima kerak bo'lsa ham narsasi bor deb o'ylayman. Gazi bor, 4-chi pakelini. Birdan bagaj bosib oling, sunnat lazaka. Ey, mikrofon chaq qo'ygan ekan musiqa. Ha, shuni qo'y. Mana gazi bor, 80 talik. Mana zapaskalari. Zapaskalari joyida. Har doimgidek mashinani nima deydi? Videoga e'tibor bermaganman, uzr, to'g'ri tushunasizlar. Bu ju privichka ham bo'lib qoldi. Ha, bitta ximchistka moyka qo'yib olishni. Qilib beramiz. Unisini ham qilib beramiz. Xo'p, boshlang'ichki 2300 dollar ketadi. Hamma xarajatlar ichida bo'ladi. Oylik to'lovi xo'p, 5 yilga 3 million 950 mingdan chiqadi. 5 yilga 3 million 950 mingdan chiqadi. Nexia 3 avtomatidan so'raganlar. Nexia 3 avtomat 2020-yil. I plus bundan yaxshiroq bitta varianti ham bor. 2021-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomat. Xo'p. Uni boshlang'ich to'loviga xo'p, 2400 dollar ketadi. Oylik to'lov 4200 mingdan chiqadi 21-yil. Probegi tak 30 mingga yetmagan. 28 ming probegida. Xo'p, keyingisi Matizimiz. Nima qilamiz aka, buni bir bonus qilaylik obunachilarga. Matizimi? Bitta bonus qilib yuboring aka. Aka, Matiz salgina baland kelib qolgan bizga. Ha, buni endi narxini tushiring aka. Buni emas, mayli Gentra'ni tushirib beraman. Gentra bor bitta. Yengil. Buni ham maksimal qiling aka. O'rtacha. Buni aka 700 dollarga qo'yamiz. 700 dollarga. 700 dollarga qo'yamiz. Oylik to'lovi 5 yilga xo'p. 2 million 300 mingdan chiqadi. 5 yilga emas, astag'firul, 4 yilga. 4 yilga 2 million 300 mingdan chiqadi aka. Bosh to'lov 700 dollar bo'ladi. Boshlang'ich to'lov 700 dollar, gazlari bor. Holati tiniq. Xo'p, ikkita detalda kraska bor. Balonlari ham yaxshi holatda do'stlar, olgan odam bemalol haydab yursa bo'lar. Ikkita detalda kraskasi bor. Xo'p, keyingisi aka Labomiz bor. 2022-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi top toza, probegi 33 ming. Holati tiniq, ishi yo'q. Mana ani orqasi bularni bortida bo'lar ekan farqi. Men ham yaqinda bildim, uzunrog'i bo'lar ekan, kaltaroq'i bo'lar ekan. Bu endi shunda uzunmi, kalta? Bu uzuni ekan. Uzun ha bu. Bu uzuni 4 ta balon zavodskoy holat turibdi. Hali mashina aytaylik, yukpuk ortilmagan bunga. Olgan holatda turgan mashina. Yangi holatda 33 ming probeg yurgan. Xo'p, buni boshlang'ich to'lovini nomerini ichidi buni. 926 mi? Boshlang'ich to'lovini 2300 bilan chiqaramiz. 2300 dollar hamma xarajat ichida.
Xo'p, oylik to'lovga keladigan bo'lsak, oylik to'lov 2 million 900 mingdan chiqadi 5 yilga. 5 yilga. Agar 3 yilga olaman deydiganlar bo'lsa, boshlanish to'lovni ham pasaytirib beramiz shunga qarab. Sug'urtasidan kesiladi-da. Bo'ldi, bo'ldi. O'sha hisobda plusga yuradi. 100-200 bosh to'lovdan ham tushishi mumkin. Shunday bo'ladi. 100-150 dollargacha razinsa qiladi. Va. Xo'p, keyingisi Spark'imiz 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, bitta petnosi bor, qolgan hamma joyi toza. Probegi 110 ming. Xo'p, gazlari bor, balon holatlari tiniq, mexanika. Mexanika. Xullas, mashinaning ishi yo'q, idealni mashina. Sparkimizni qo'yyapmiz 1600 dollarga. 1600 dollarga oylik to'lov 3 milliondan chiqadi. 3 milliondan 5 yilga chiqadi. Holati zo'r. Faqat eshigi menimcha yopiq turgan bo'lsa kerak. Yopiq ekan do'stlar. Salon holatlari lekin tiniq, sarapinalari ham yo'q. Xullas, aka 100% ishi yo'q haydashgan. 200% ishi yo'q, 100% emas. Bemalol kelgan odam ko'rib, xolasa gazi bormi aka buni? Gazi bor. Gazi bor do'stlar. 1600 dollar bilan Sparkimizni olib chiqib ketasa, 5 yilga 3 million so'mdan aylanar ekan do'stlar. Agar qiziqqanlar bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Kingisi Lazaka Cobalt. Lekin aka gapni ochiq, Cobalt, hamma Cobalt tanlayapti, nimaga bilmayman. Bilaman, bilaman. Oxirgi paytda o'zim ham o'sha faqat Cobalt qidirib, trassalarga ayniqsa Cobaltdan boshqasi bekor bo'lib qoldi. Cobalt baribir Cobalt. Men o'zim ham Cobaltim bor. Necha yil bo'ldi? 3 yil bo'ldimi? Faqat bitta mashinani haydayman. Gentry ham haydab ko'rdim, Nexus ham haydadim. Hammasini haydab ko'rdim. Menga eng yoqqani Cobalt. Yurishi yengil, aka buni tez. Ayamaysiz, libbo yo'lga bosasiz. Mexanika bu? Mexanika. Do'stlar, mexanika. Mexanika korobka o'zimizning oshnamizniki, beganiki emas. Nomeri ham mana ko'ryapsiz, auksion nomeri taks qilingan emas. Xo'p, holat zo'r, yurishlari cho'tki, ano prashivkalar qilib, ano kak biz sportivniga tayyorlab qo'ygan prashivkalar shunaqa. Xo'p, gazlari bor. Buni boshlanish mashinaning o'zi sal tannar qimmatroq o'tgan. Bundan foyda ham qilmayman. I bu sotib berishga olingan mashina xullas. Sotilsa ham sotilmasa ham egasiga farqi yo'q. O'shaning uchun olib kelib qo'ydim, mayli shunday bo'lsa ham ko'ramiz, xudo nasib qilsa. 2.5 ming dollarga qo'yamiz boshlanish to'lovni. 4 milliondan oyligi chiqadi 5 yilga. 4 milliondan 5 yilga. 4 milliondan 5 yilga chiqaramiz. Xo'p, bizda chegaramiz shaqacha edi. Endi bitta yana mashinamiz bor, shuni ham ko'rsatib o'tamiz Laz aka. Aytgan Gentry ham oxirgisi. Mokriymi bu? Mokri. Mashina navorat ekan ko'p va? Mokri. Xo'p, oynalar butilka tonirovka qilingan. Xo'p, diskalar qo'yilgan. O'sin diskalari bor. Xo'p, kraska bitta krilloda bor, qolgan joyi toza. Bemalol ko'rib ko'rsatib olaverasiz. 93 ming yurgan probegi, 2018 yilda ishlab chiqarilgan mashina. Gazlari bor, avtomat korobka, lukbook, hamma narsasi cho'tki ishlaydi. Ishi yo'q mashinaning, ortiqcha ishi yo'q. Xo'p, bu mashinamizni aytaylik, arzonroq pulga Gentry bo'lsa haydardim deydigan klientlarimiz bor. Haligi kuzatuvchilarimiz bor. Biz boya Gentry'ni bonusga qo'yamanda shuni aytdingizmi aka? Shuni aytdim aka. Do'stlar, xudo xolasa bonusga chiqadi bunimiz. 1600 dollarga hamma xarajati bilan qo'yamiz shuni. Spark puliga. Spark puliga avtomat korobka Gentry. 4 yilga chiqadi azizlar, 4 yilga. Xo'p, 4 yilga chiqaramizda plus oylik to'lovi bo'lyapti 4 million 800 mingdan 47 oyga. 4 million 800 mingdan 47 oyga bo'ladi. Holati yaxshi, ishi yo'q mashinani bemalol ko'rib ko'rsatib turibdi. Benzindami? Gazi bor. Gazi bor. Gazlari ham bor. Gazlari ham bor. Tayyor, idealni mashina. Xo'p, bundan tashqari 1000 dollardan 1.5 minggacha bo'lgan mashinalarimiz bor. Uni telefonlashib, xabarlashib, qanaqa mashina kerak bo'lsa, o'sha mashina bo'yicha axborot olsanglar bo'ladi. Endi realni olaman degan odam shaqa kelsa, ha? Realni oluvchilar keladi, shu yerda ko'rishamiz, gaplashamiz, baraka qilamiz bitta mashinani. Va mashinani ko'rib olgan boshqacha. Xuddi shunday. Xuddi shunday. U ko'rib olmasa bo'lmaydi. Soyga o'tib olaylikmi bo'lmasa? Mashinani aka tavakkalam bo'lmaydi. Ano bo'ydoqni ko'zi bilan xotinoma deydi-ku. Nima kichkina pul emas-da, aka tavakkal telefonda hal qilib qo'yversin. Misol uchun 2000 dollarga mana mindim shu mashinani degan bilan uni u necha yil, 4 yil, 5 yillab to'lovi bor-da. Shunaqa. Issiq jonimiz ertaga jonimiz olib qo'yishi bor, ulgurmasligimiz bor bu narsani qutulib bo'lishga. O'sha narsalar hisob-kitobini olib olgan yaxshiroq mashina. Ertaga oldingiz mayli, qutuldingiz. Kraskalari kamroq bo'lishi kerak, sotishingizga qulay bo'lishi kerak mashina. Iloji boricha yil yangiroq bo'lishi kerak. Shunaqa. Ertaga almashtirishi bor, ha? Xuddi shunday. Yil yangiroq mashinani tavsiya qilaman, chunki 5 yilga kreditga olyapsiz-da.
Masalan, hozir 2024-yil, 5 yil oldingi mashina nechchi? 2021-yilmi? 2019-yil bo'ladimi? 2019-yil mashinaning narxi qanaqa-yu? Yil yangiroq mashinaning narxi qanaqa? Hozir siz 2017-yil 5 yil eski mashinani olsangiz, u vaqtim ham narxi tushib ketadi. Sot etganingizda qiynalib qolasiz. Iloji boricha balandroq olish. Iloji boricha, agar kreditga olyapsizmi, yil yangirog'ini oling. Ushbu ertaga sotishingizga o'zingizga qulay bo'ladi. Keyin boshlang'ich to'lovsiz ham bemalol kelsa bo'ladi, qilib beramiz. Mana ofislarda ochib joylashganmiz. Xudo xolasa bitta-bitta o'tkazyapmiz. Inshaalloh. Yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin olgan mashinalaring. Faqat kommentga bir. Endi bosh to'lovsiz degan ekan, hammaga qiziqdan necha kunda ish bitayapti ekan? Bir kunda. Bir kunda. Kafila bilan keladigan bo'lsa bir kunda. Xudo xolasa istoriya toza bo'lsa bir kunda. Ha, istoriyasi toza bo'lishi. Faqat oldin telefonlashib, o'sha pasportini tashlab berib, proverkadan o'tib keyin keladi. Chunki biz chaqirib olib, buyoqqa 3-4 kun, 4 kunlar. Sarson qilib kerak emas. Noto'g'ri narsa bo'lib qoladi. O'sha iloji boricha pasportni oldin tashlab berib, Telegram nomerlarimiz ishlab turibdi. Telegramdan tashlab bersanglar biz tekshirib javobini aytamiz. Bo'ldi, odobrenni berdi desa chiqib kelasiz kafilingiz bilan. Xudo xolasa bir kunda ishingizni bitkazamiz. Lekin bir kunda deb aytgansan degan joylari ham bo'lyapti. Ba'zida bir kun emas, 1.5 kunga cho'zilib ketyapti. Buni to'g'ri tushunasizlar. Endi bir kun emas, 1.5 kunni hisoblab ko'ring. Uzoq boring 2 kun. 2 kunda aylik mana. Shundan nomer taqib chiqib ketadi. Chunki salgina bazani ishlamay qolishi bor, boshqa bo'lishi bor. Misol 5-10 ta klient birdaniga kelib qolgan vaziyatlar bo'lyapti. Biz ulgurmay qolyapmiz narsalarga. O'shaning uchun imkon darajada o'sha 2 kun mo'ljalni olib kelaversizlar, xudo xolasa qilib chiqazib yuboramiz ishlarni. Eng muhimi ishini bitkazamiz. Shunaqa. Xo'sh, sizlarga bugun bizda hozircha shunaqa yangiliklar aka. Sizga ham rahmat, abzor uchun. Sizga ham kattakon rahmat. Do'stlar, videoni oxirigacha ko'rgan do'stlarimizga hammaga rahmat deb qolamiz. Mana mashinani ko'rsatdik. 700 dollardan do'stlar 2500 dollargacha mashinalarni Viber bilan ko'rsatdik. Xudo xolasa kimga ma'qul bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, Akbar akamiz o'ziga ham aloqaga chiqib, xohlasangiz do'stlar, Sergeli mashina bozoriga kelib, joyida mashinani ko'rib, ustida do'stlar baraka qilib, xudo xolasa olib ketaverasizlar. Do'stlar, keyingi videolarni o'tkazmaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Hali ham like bosmagan bo'lsangiz, bittadan like ta ayamasdan bosib qo'yasizlar. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz do'stlar.